O'shdagi Lyuboy kiyim-kechak do'koniga men vizit tashlay olmayman, sababi Qirg'iziston bo'yicha eng arzon kiyim-kechakni biz sotamiz. Tim bo'li juma, shanba, bozor kunlari yana ham 50 so'mdan aksiya qo'yganmiz. Juma, shanba, bozor endi siz ham alaykansizasining to'g'risiga biz adres bemalol kelib olib ketsangiz bo'ladi. Yangi kiyovonlar hozirgi paytda mo chiqmay qoldi mana. Hozirgi paytda yosh bolalar uylanishni boshladi. Xudo xolasa baxtinglarni bersin. Lekin mana bu narsalarni olish kerak. Rasa kiyovonlarning davrida suradigan kiyim-kechaklarni maza qilib kiyadigan ko'proq kiyovlar mana qopqoq kiyadi-yu. Siz ham endi bemalol kiyovlar olib ketsangiz bo'ladi. Qutlug' bo'lsin to'ylar. Endi mana shu videoga bitta like bosib qo'ying. Bizda oyoq kiyimlarda ham o'ta jinnilar kelib qoldi. Hozirgi yozga tagi yumshoq. Buni kiygandan keyin yoz men ham mana shu yerdan olganman. Kiygandan keyin aytadi, lekin tagi yumshoq, premium kayfiyatdagi kiyim-kechaklar o'ta arzon bahoda. Men aytayapman, Lyuboy kiyim do'koniga men vizit tashlay olmayman. Sababi hamma yerdan arzon qo'yganmizda. U Qorasuvda bo'lsin, boshqa yerda bo'lsin, misol bizda qayerda filiallar bor deydigan bo'lsangiz, men kiyimni qarab turing, siz mengacha gapirib beraman. Qayerda filiallar bor deydigan bo'lsangiz, Aravonda 2 kun bo'ldi, Aravonga ochildik, Qizilqiyaga ochildik, undan tashqari Qorasuvga ochildik. Endi hozir O'shda Alay gastitsasining to'g'risida bor, undan keyin Zaynob Kurgoy bor. Mana Zaynob deyman, masjiddan to'g'ri tushganingizda Kurgoyni oldida, o'sha optim bahoda Kurgoyni oldida, o'sha Kurgoy yetib bilan peshobod bor, peshobodning to'g'risida El magazin. 2-3 etajlik imorat. Xullas, ashirda bemalol olib ketsangiz bo'ladi. Qayerga bormang, Qirg'izistonda xudo xolasa qayerga bormang, El magazinda eng arzon bahodagi kiyim-kechaklarni topsangiz bo'ladi. Misol uchun kurtkalarni aytaylik 950 so'mdan kim beradi? Faqat El magazin beradi. Boshqa yerda 2000 so'm, 3000 so'm sotilsa kerak, vallohu alam. Misol shimlarni kim beradi? Hech kim bermaydi. Boshqa yerda aytayapman, qimmat bo'lsa kerak, eng kamida 1000 so'm sotilsa kerak, lekin men Lyuboy kiyim-kechaklarga uje vizit tashlay olmayman. Sababi bizda ham premium kayfiyatdagi kiyim-kechaklar, ham arzon bahoda. Sizni cho'ntagingiz ko'taradida, xullas bemalol kelib olib ketsangiz bo'ladi. Yangi kiyovonlarga, endi kelinlarga narsamiz yo'q, lekin yangi uylangan kiyovonlarga juda ham yaxshi taklif. Bizning adres Alay gastitsasining to'g'risida aytib o'tganimdek, Zaynob Kurgoyda ham bor. Endi bemalol kelib olib ketsangiz bo'ladi. Mana qarang, xohlasangiz qishga, xohlasangiz yozga. Sizga endi adresini aytib qo'ysam, adresi O'sh shahri, Alay gastitsasini hammamiz bilamiz. Qurmanjan Datka ko'chasi, Qurmanjan Datka 282/1 El magazin deb mana logotipimiz yozilib turadi. Bemalol mashina kelib, kiyim-kechakda eng arzon bahosida olib ketsangiz bo'ladi. Tanlov ardayim sizda, tanlovdan adashmangiz, El magazinga podpis qo'yingiz. Ushul videoga bir like bosib, do'stlarga jo'natib qo'yinglar. Shunday arzon kiyim-kechakni izlab jurdilar kecha kuni. Tashlab qo'ying.